Darsimizga xush kelibsiz. Bugun darsimizda siz bilan juda ham bitta katta mavzuni davom ettiramiz. Bu mavzuni topik ikkinchi imtihonlarda juda ko'p uchratishingiz mumkin va juda ko'p o'quvchilar bu mavzuni yaxshi bilishmagani uchun topikda ballari past chiqib qoladi, aynan insho qismida. Shu sababli ham darsimiz qanchalik uzun bo'lib ketsa ham, albatta bu grammatikani yaxshi o'rganishga harakat qiling. Tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. E'tibor berganingizdek, biz 3-a kitobida ko'chirma o'zlashtirma gaplarni aytishni o'rgandik va biroz takrorlab oladigan bo'lsak, ko'chirma o'zlashtirma gaplar biz bilgan ma'lumotlarimizni boshqalarga yetkazmoqchi bo'lgan paytimizda ishlatardik. Biz eshitgan ma'lumotlarimizni, biz o'qigan ma'lumotlarimizni, qandaydir vositalar orqali bilgan ma'lumotlarimizni boshqalarga yetkazayotgan paytda ko'chirma o'zlashtirma gaplardan foydalanardik va asosan biz o'zlashtirma gaplarni o'rganyapmiz, chunki ko'chirma gaplar osonroq edi. Bitta qo'shtirnoqga olamizda bemalol oxiriga ragu xadani qo'ysak, gapimiz ko'chirma gapga aylanardi. O'zlashtirma gaplar bo'lsa biroz qiyinroq edi va ana shu o'zlashtirma gaplarni biz bitta turini ko'chirib yetkazishni o'rgandik. Ya'ni o'zlashtirma gaplar tuzayotgan paytda o'zini bosqichlari bor edi. Biz mana shu bosqichlarni bajaradigan bo'lsak, yetkazmoqchi bo'lgan gapimiz chiroyli boshqa odamga yetib borardi. Mana shu bosqichlarning birinchi qismidagisi bu gapni turi hisoblanardi. Ya'ni biz yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotimiz, biz yetkazmoqchi bo'lgan gapimiz qanaqa gap? Darak gapmi, so'rov gapmi, taklif gapmi yoki buyruq gapmi? Va aynan o'tgan darslarimizda biz siz bilan darak gaplarni ko'chirib yetkazishni o'rgandik. Va mana bugungi darsimizda bo'lsa siz bilan birgalikda buyruq gaplarni ko'chirib yetkazishni o'rganamiz. Nima uchun e'tibor beradigan bo'lsangiz, grammatikamiz faqat fe'l so'z turkum bilan ishlatilgan, chunki buyruq gaplarning grammatikalari, buyruq gaplar faqat ish harakatlar bilan, fe'llar bilan birga bo'ladi, fe'llarga faqat qo'shiladi. Shuning uchun o'zlashtirma gap buyruq shakli ham aynan faqat fe'l so'z turkumiga ishlatiladi. Va biz bu grammatikani o'zbek tiliga har doimgidek o'sha deb aytmoq ko'rinishda tarjima qilsak bo'ladi. Faqat bu yerda bizga aytishgan gaplari buyruq gap bo'ladi. Keling, hozir mana shu tarjima bo'yicha misollarni ko'ramiz, keyin qoidalar bilan yaxshilab tanishib chiqamiz. Bu yerda aytayapti: Rumet temune himdil te ottoke so. Xonadoshing sababli qiynalgan payting nima qilgansan? Kisuksa chokyoante pangil pako tallago eso. Demak, Kisuksani yordamchisiga, yotoqxona yordamchisiga xonamni almashtirib ber deb aytganman. Bu yerda e'tibor beradigan bo'lsangiz, ragu xada grammatikamiz tallagu xada ko'rinishga o'zgarib ketgan. Aynan buni sabablari nimadaligini ham hozir qoidalarda birgalikda tanishib chiqamiz. Xo'p, demak, ragu xada grammatikamiz. Myongyong ina putagil tarin saramiga jondoralte so'nganda. Myongyong degani buyruq degani, putak degani iltimos degani. Ya'ni buyruq, iltimoslarni boshqa odamlarga yetkazayotgan paytda ishlatamiz. Ya'ni sizga kimdir buyruq berdi yoki qandaydir iltimos qildi. Iltimos grammatikalari ham odatda mana LCO grammatikasi bizga iltimos qiladigan bo'lsa, bering masalan, qilib bering mana shu ishni. Iltimos grammatikalari ham buyruq ma'nosida bo'ladi. Ya'ni buyruqlarni, iltimoslarni boshqa odamga yetkazayotgan paytda ragu xada grammatikamizdan foydalansak bo'ladi. To'ngsava ko'ropanda faqat fe'l so'z turkumi bilan ishlatamiz, pachimga qaraymiz. Pachimi yo'q bo'ladigan bo'lsa ragu xada, bo'ladigan bo'lsa ragu xada. Masalan, puni ragu hissoyo. Jonat deb aytdi. Ilgi ragu hissoyo. O'qi deb aytdi. Ya'ni tarjimada oddiygina deb aytmoq emasda, bu yerga xohlasangiz qil degan so'zni qo'shib yuborsangiz ham bo'ladi. Qil deb aytmoq, o'qi deb aytmoq, dars qil deb aytmoq, ket deb aytmoq. Mana shunaqa ko'rinishda tarjima qilsangiz bo'ladi. Ya'ni buyruq tarjimasini, buyruq ma'nosini gapga qo'shishingiz kerak. Keling, misol o'qib ko'ramiz. Chinguyega email poni ragu hissoyo. O'rtog'imga emailni ponida jo'natmoq edi. Jo'nat deb aytdim. Onniga ichegul ilgi ragu hissoyo. Opam bu kitobni o'qi deb aytdi. Opangiz sizga buyruq berdi. O'qi bu kitobni. Siz o'rtog'ingizga buyruq berdingiz. Jo'nat menga emailni. Endi mana shu bo'lgan gaplarni, bo'lgan holatlarni endi borib boshqa odamga yetkazyapsiz gap ko'rinishda. Shuning uchun grammatikamiz ishlatilyapti. Bu yerda ko'radigan bo'lsangiz, o'zingiz gapingizni yetkazyapsiz. O'rtog'imga shunaqa qil deb aytdim. Opam menga bunaqa qil deb aytdi. Bemalol boshqa odamlar sizga bergan iltimos buyruqlarini ham siz boshqa odamlarga bergan iltimos buyruqlaringizni ham ko'chirib aytsangiz bo'ladi. Men shunaqa deb aytdim, u bunaqa deb aytdi. Ko'rinishlarda bemalol foydalansangiz bo'ladi. Keling, endi qoidalarni yaxshilab oxirigacha ko'rib olamiz, keyin misollarni o'qiydigan bo'lsak, yanada yaxshiroq tushunadigan o'xshayapmiz. Endi bizda buyruq, iltimos gaplarni tuzadigan avo chuseyo grammatikasi bor. O'zbek tiliga qilib bering, boyib bering deb tarjima qilardik va buyruq, iltimos gaplarni aynan avo chuseyo bilan birgalikda tuziladiganlari juda ham ko'p. Endi avo chuseyo grammatikasida aytilgan iltimos buyruq gaplarni o'zlashtirma gapga o'zgartirgan paytda ikkita holat bo'lib qoladi. Mana shuni yaxshilab o'rganib olishimiz kerak. Qarang, bizga o'rgatib ketyapti. Myongyongmunul kanjob xapoburu maralte,
Ya'ni buyruq gaplarni kanjob hapop deganda bu mana shu biz o'rgangan mavzu, ya'ni o'zlashtirma gaplarni koreychasiga kanjob hapop deb aytib ketadi. Ya'ni buyruq gaplarni mana shu o'zlashtirma gapga aylantirgan paytingizda hvajawa suxyejaga katin kyonguyenen ao tallagu hadaru pyohyonagu tarin kyonguyenen ao churagu ragu pyohyonanda. Demak, hvaja degani so'zlovchi, suxyeja bo'lsa shu yordamni ta'sirini olayotgan odam. Ya'ni so'zlovchi va ta'sirini olayotgan odam bir xil bo'ladigan bo'lsa, ao tallagu hada ishlatamiz. Agar boshqacha bo'ladigan bo'lsa, ao churagu hadani foydalanishimiz kerak deb aytib ketyapti. Endi bu nima degani? Men sizga buni biroz osonroq qilib tushuntirib berishga harakat qilaman. Qarang, ao chuseyo grammatikasi bilan qandaydir iltimosda buyruqlar qilindi. Mana shu ishni qilib bering deb aytildi. Mana shu paytda biz gapni mazmunini tushunishimiz kerak. Mana shuni qilib bering degan odam o'zi uchun so'radimi o'sha narsani yoki boshqa odam uchun so'radimi? Mana shunga qarab farqlab olishimiz kerak. Qaytaraman, sizga bir odamning gapini ko'chirmoqchisiz, buyruq gapini. Va u buyruq gapida ao chuseyo grammatikasini ishlatgan. Ya'ni biror narsa qilib bering. Siz u gapni o'zlashtirma gapga aylantirmoqchisiz. Mana shu paytda farqlab olishingiz kerak. Ao chuseyo qilib bering, men uchun qilingdir deyu bu grammatika. Aynan o'zi uchun so'radimi, boshqa odam uchun so'radimi? Mana shuni farqiga borib olishingiz kerak. Endi agar o'zi uchun so'ragan bo'lsa, ao tallagu hada ishlatamiz. Agar boshqa odam uchun so'ragan bo'lsa, ao churagu hada ishlatamiz. Ya'ni ao chuseyo grammatikasi o'zlashtirma gapga aylangan paytida ikki xil ko'rinish bo'lib qoladi. Ao tallagu hada ham shuni o'zlashtirma shakli, ao churagu hada ham shuni o'zlashtirma shakli. Aynan iltimos kim uchun aytilganiga qarab birini tanlashimiz kerak. Misol uchun, Michael aytayapti: "Mul chom chuseyo." Iltimos suv bering. Kim uchun so'rayapti? O'zi uchun so'rayapti. Endi biz o'zlashtirma gapga aylantirgan paytimizda mana bunday qilamiz. Michael shiga, naege, menga mulchom tallagu hissoyman. Tallagu hissoyni ishlatyapmiz nima uchun? O'zi uchun so'radi. Keyingi gapni qarang. Endi Michael yana so'rayapti. Wilson shega mulchom chuseyo. Wilsonga iltimos suv bering. Kim uchun so'rayapti? Boshqa odam uchun so'rayapti. Endi bu paytda qarang. Michael shiga Wilson shega murulchom churagu hissoyo beringlar deb aytdi. Michaelga Wilsonga suv beringlar deb aytdi. Ya'ni o'zi uchun so'rasa tallagu hada, boshqalar uchun so'rasa churagu hadaga o'zgartiramiz. Ikkalasi ham e'tibor bersiz, mana chuseyo bor. Navbatdagi gapni qarang. Sogim chom chuseyo. Iltimos biroz tuz bering. Kim uchun so'rayapti? O'zi uchun so'rayapti. Demak, sogim chom tallagu hissoyo. Endi qarang. Tonil chom pillo chuseyo. Iltimos biroz pul qarzga bering. Kim uchun so'rayapti? O'zi uchun so'rayapti. Tonil chom pillo tallagu hissoyo. Keyingisini qarang endi. Ichegil Michael Shega chuseyo. Bu kitobni Michael Shega beringlar. Kim uchun so'rayapti? Michael She uchun. Endi qarang. Ichegil Michael Shega churagu hissoyo. Beringlar deb aytdi. Bunda o'zi uchun so'radi, bunda boshqa odam uchun so'radi. Endi bir narsaga e'tibor berishingiz mumkin. Ao chuseyo grammatikasini ham mana shunday ikki holatda qilamiz va oddiygina chuseyo so'zini ham mana shunday ikki holatda qilamiz. Bu yerda ko'radigan bo'lsangiz, ao chuseyo emas, oddiy chuseyo bering ishlatilgan. Beringni o'zi ishlatiladigan bo'lsa, mana aosini ishlatmaymiz, mana tallagu hissoyo. Agar ao chuseyo ishlatilgan bo'lsa, ao tallagu hissoyo qilib ishlatamiz. Ya'ni chuseyoni o'zi alohida biror narsa menga bering deb ishlatilgan bo'lsa, qilib bering emas, bering degan bo'lsa ham bemalol aynan mana bu qoidadagi grammatikalarimizni aosini tushirib olib turib, bemalol churagu hissoyo, tallagu hissoyo deb foydalansangiz bo'ladi. Masalan, menga suv bering desa, mul tallagu hissoyo. Bolalarimga suv bering desa, mul churagu hissoyo qilishimiz kerak. O'ylaymanki, bu qoida sizga tushunarli bo'ldi. Juda ham qiyin qoida deyshadi o'quvchilar. Balki tushunishga juda ham qiynalishadi. Siz qanchalik tushundingiz mana shu qoidani? Albatta, bu video ostida buni yozib qoldiring. Sizga tushunarli bo'ldimi yoki yo'qmi? Bu men uchun juda ham qiziqarli. Keling, endi yana bitta bu yerda qoida ko'rib qo'yamiz. Shu bilan grammatikamiz qoidalari tugadi. Keyin bu yo'g'iga faqat misollar va mashqlar ko'ramiz. Endi bu grammatikamizni aytib o'tdik. Buyruq gaplarni o'zlashtirma gapga aylantiradi. Endi bizda buyruq gaplar ikki xil tuzilardi. Ya'ni salbiy va ijobiy. Ijobiy buyruq gaplarda qiling mana shu ishni deb aytsa, salbiy buyruq gaplarda qilmang u ishni deb aytardi. Ya'ni bu grammatikamizda birorta ishni qilmang deb sizga buyurishgan bo'lsa, endi uni siz o'zlashtirma gapga aylantirmoqchi bo'lsangiz, ji mallagu hada ko'rinishda o'zlashtirma gapga aylantirishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni qilma deb aytmoq. Masalan, omoniga ayyega tviji mallagu hissoyo. Bola oyiga sakrama deb aytdi. O'tiskarsiz. Ona bolaga sakrama deb aytdi. Tvida degan sakramoq degani. Sakrama deb aytdi.
Sonsenimi kyoshiresi yong'oru yagi haji mallagu hashyosoyo. Ustoz sinfxonada ingliz tilida gaplashmanglar deb aytdi. Yagi haji masayo, jimasayo grammatikasi bor-ku, jimayo, jimasayo. Mana shu grammatikani siz o'zlashtirma gapga qilmanglar deb aytdi bizga demoqchi bo'lsangiz, ji mallagu hada ko'rinishda foydalanishingiz kerak bo'ladi. O'ylaymanki, bu qoida ham sizga tushunarli bo'ldi. Keling endi qo'shimcha misollar ko'rib ketamiz bu yerda. Tungsengante chongsu haragu essoyo. Ukamga uylarni tozala deb aytdim. Mana, tozala dedi ukasiga, o'zi aytgan buyruq yapti, ko'chirib etkazyapti. O'zingiz aytgan gaplarni ham ko'chirsangiz bo'ladi. Omonikeso yemil haji mallagu ashyosoyo. Mana endi salbiy ko'rinishda. Oyim o'yin o'ynama deb aytdilar. Yemil hajima, hajimaseyo degan gap bo'lgan. Ya'ni o'yin o'ynama. Salbiy ko'rinishda ishlatilyapti. Bu yerda ijobiy ko'rinishda. Qil deb aytmoq, qilma deb aytmoq. Chinguga nayiga tonil pillo tallagu essoyo. O'rtog'im menga pul berib tur deb aytdi. Mana endi tallagu hada ishlatilyapti, tushunishimiz kerak. Aynan o'zi uchun pul so'ragan. Menga berib tur degan. Navbatda esa sonsinimkeso nanashiga chegil poyo churagu hashyosoyo. Ustoz nanaga kitoblaringni ko'rsatinglar, nanaga ham kitobingni ko'rsat deb aytdilar. Ya'ni nana bilan birga o'tirgan bo'lsa, kitobingni ko'rsat nanaga ham deb aytibdi. Kim uchun so'radi? Nana uchun so'radi. Shuning uchun bu yerda churagu hada grammatikasi ishlatilyapti. Endi siz bu yerda og'zaki menga mashqlar tuzib berishingiz kerak. Bu yerda ko'radigan bo'lsangiz, demak, rasmlar berilgan. Rasmlarga qarab siz og'zaki gaplar tuzib borishingiz kerak. Masalan, aytayapti: "Pyongone iponan chinguege moragu mareyo." Kasalxonaga tushib qolgan o'rtog'ingizga nima deb aytasiz? Palli nai ragu mareyo. Tezroq yaxshi bo'lib ket deb aytaman. Siz ham aytsangiz bo'lar, masalan, turmush qurayotgan o'rtog'ingga nima deb aytasan? Baxtli bo'l deb aytaman. Ya'ni baxtli bo'l bu buyruq-ku. O'sha buyruq gapni yana ko'chiryapsiz. Mana shunaqa deb aytaman. Mana shunaqa deb aytdim ko'rinishda. Bemalol, demak, mana shu grammatikamizdan foydalansangiz bo'ladi. Masalan, ajralma desangiz, ji mallagu hadan ishlatasiz. Ajralma yoji mallagu he. Ya'ni ajralmanglar deb aytaman. Mana shunday ko'rinishda bu holatlarda siz qanday buyruqlar, nima ishlarni qil deb aytardingiz yoki nima ishlarni qilma deb aytardingiz? Mana shu haqida og'zaki bizga gaplar yozib qoldirsangiz, albatta buni tekshirib beramiz. Endi davom etadigan bo'lsak, bizda yozma mashqlar ketyapti. Ragu hada grammatikamizga oid. Qarang, birinchi o'rinda rasmdagi odam nima buyruq berayotganini o'qib olishimiz kerak. O'nil chibe palli trova. Bugun uyga tezroq kel deyapti oyisi. Qarang, ve polso chibeka. Nimaga allaqachon ketib qolyapsan uyingga? Ommaga o'nil palli trovragu hashosso. Oyim bugun tez kel deb aytganlar. Siz ham shunaqa qilishingiz kerak. Ertaga soat 8 gacha ishga keling deb aytibdi mana. Boshliq aytayapti, ertaga 8 gacha ishga keling. Aytayapti. Ve polso chulguneyo, nimaga ishga ketyapsan? Tezda desa aytadi. Sajangnimi yodol shikaji ishga keling deb aytganlar. Chulgun haragu hessoyo. Faqat e'tibor bering, agar mabodoga mana bunaqa qilmang degan gaplar bo'lib qolsa, unda ji mallagu hada ishlatib ketishingiz kerak bo'ladi. Keling endi keyingisiga o'tamiz. Bu yerdagi gaplarni ko'radigan bo'lsangiz, mana ao chuseyo juda ko'p ishlatilgan. Ya'ni bu yerda ikkita variantimiz bo'ladi. Churagu hada yoki tallagu hada bilan gaplarni o'zgartirishimiz kerak. Buning uchun boya aytib o'tganimizdek, o'zi uchun so'rayaptimi, boshqalar uchunmi? Shuni farqlab olishimiz kerak. Birinchisini qarang. Bu bola aytayapti: "Hanguk maril karicho chuseyo." Menga koreys tilini o'rgating deyapti. Men bu qizga aytayapti. Bu qiz mana koreys tilini o'rgating degan gapini eshitdi. Endi borib bu qiz mana bu bolaga aytayapti. Xiaomingshiga hanguk maril karicho tallagu essoyo. Xiaomingshi menga koreys tilini o'rgating deb aytdi. Nima uchun tallagu essoyo? Chunki Xiaomingshi o'zi uchun so'ragan edi. Keyingilarni ham siz qilishingiz kerak. Najunga tashi chonnoya chuseyo. Kero yana telefon qiling deyapti. Kim uchun so'radi? O'zi uchun so'rayapti. Aytamiz endi. Ve chonvaril kolja maji kimban kinoyo. Nimaga telefon qilishing bilan o'chirib qo'yding? Minsushiga pappanika najunga tashi, minsushi band bo'lgani uchun keyinroq yana telefon qiling deb aytdi. O'zi uchun so'radimi? Tallagu hadashdamiz. Chonva he tallagu hessoyo. Ko'rinishlarda qolganlarni ham mana shunday qilasiz. Keyingi betga o'tadigan bo'lsak, bizda boshqa odam uchun so'ralganlari ham bor. Masalan, Minsushiga yong'oril karicho tusayo. Minsushiga ingliz tilini o'rgating deyapti mana bu bola. Bu qiz gapni bilib oldi. Mana borib boshqa mana bu bolaga aytayapti. Steven Shiga, mana bu Steven Minsushiga ingliz tilini o'rgating deb aytdi. Karicho churagu essoyo. Nima uchun churagu? Chunki o'zi uchun so'ramayapti, Minsu uchun so'rayapti. Siz ham qolganlarni mana shunday bajarib chiqishingiz kerak bo'ladi. Keyingi mashqimizga o'tadigan bo'lsak, bizda bu yerda Kelsogan chinguega memuan neungil pogi vakachi chone chuseyo. Dars qoldirgan o'rtog'ingizga deyapti. Mana darsda bo'lgan narsalarni siz yozib olgansiz, shularni o'rtog'ingizga yetkazing deyapti. Ustoz bu yerda mana bu ishlarni qiling deb aytgan.
Siz mana shularni yetib ketishingiz kerak. Masalan, aytyapman, Sunsinmi mo ragu ashyosoyo. Ustoz nima deb aytdilar? Aub shikaji Kyongbuk-kun yok Sambon chulgu apro u ragu ashyosoyo. Soat 9 gacha Kyongbuk saroyi bekatini 3-chiqishi oldiga kel deb aytdilar. Siz mana shunday qilishingiz kerak. Kech qolma deb aytdilar. Obedda har bitta odam o'zi tayyorlab olsin deb aytdilar ko'rinishda. Hammasiga mana bu savol beramiz. Ustoz nima dedi? Mana buni qil dedi. Ustoz nima dedi? Mana buni qilma deb aytdi. Ko'rinishlarda bu mashqda og'zaki bajarib bersangiz bo'ladi. Agar ham yozma bajarishni xohlasangiz, albatta biz buni tekshirib beramiz. Mana shu bilan mavzuyimiz o'z nihoyasiga yetdi va sizga bitta bonus uyga vazifa bor. Siz bu yerdagi dialogni o'qib berishingiz kerak. Albatta dialoglarni o'z vaqtida o'qib keting. Bu yerda biz o'rgangan grammatikalar hammasi ishtirok etadi. E'tibor beradigan bo'lsangiz, biz o'rgangan yangi so'zlar, biz o'rgangan yangi grammatikalar va biz hozirgina o'rgangan grammatikalarning barchasi mana bu yerda ishlatilib ketilyapti. Siz buni bittasini o'qiganingizda albatta tarjima qilib chiqing, keyin ikkinchi, uchinchilarni qo'ygan paytda tarjima qilishingiz shart emas. Mana shu bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, Raguhada grammatikamiz sizga unchalik qiyinchilik tug'dirmadi. Albatta bu grammatikani ko'proq ishlatib, ko'proq gaplar tuzib, mashqlarni bajarib ko'ring. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darsda ko'rishguncha.